Parrandani 7 xazinaning biri deyishadi. Siz guvoh bo'layotgan Jondor tumanidagi Arjuman Bonu parrandachilik klasteri ushbu fikrni real voqelikka aylantirgan. Ya'ni oxirgi 5 yilda 110 milliard qiymatidagi katta 6 loyiha mana shu cho'l zonasida amalga oshirildi va katta sanoat majmuasi paydo bo'ldi. Bizning e'tiborimizni tortgan eng muhim fakt esa 6 yil ilgari migrant sifatida xorijda mehnat qilayotgan hamyurtimiz bugun katta klaster egasiga atib bergan imkoniyatlari samarasi deb o'ylayman. G'amxo'rliklarni his qilib biz mana shunaqa shiddat bilan rivojlanib boryapmiz. Bu shunchaki rivojlanish emas, bu katta sakrash. Fakt shuki, xonadonida 500 bosh jo'ja boqishdan boshlagan bu biznes 6 yilda 2000 barobarga o'sdi. 2000 barobar. E'tibor bering, bugun parrandachilik klasteri 1 million bosh parrandani parvarishlash potensialiga ega. Ya'ni har 40 kunda 1 million dona parhez go'sht, tovuq mahsulotlarini yetkazib beradi. Boshqacha aytganda, klaster parrandachilik sanoatida nafaqat Buxoroning, balki respublikaning liderlaridan biriga aylanib ulgurdi. 500 dona jo'ja bilan boshlagansiz, to'g'rimi? 5 yil ichida 500 dona jo'jadan 1 million dona jo'jaga chiqishda o'zingiz hech ishonganmisiz, tasavvur qilganmisiz? Yo'q, uyda bekor biz. Keyin 500 bosh tovuqni olib keldik xonadonga, boqishni boshladik. Qarasam, 500 bosh tovuqdan 2.5 million foyda qilyapti. Bir to'qda, amuni 1000 ta qilsam 5 million, 2000 ta qilsam 10 million. Ama biz xorij davlatida qancha pul ishlayman? Shu bilan qiziqib ishga kirib ketdik. Ichiga kirib o'rganib boshladik tovuqni, sir-asrorlarini. Keyin 1000 bosh, 2000 bosh, mana bugungi kunda 400 000 bosh. Xudo xolasa o'zi 2023 yilni 1 aprelga qadar 1 million boshga yetkazish niyatidamiz. Yangi fabrikalarimiz ishga tushib qoladi. Haligacha o'zim ham ishonmayman. To'g'risi 2016 yildan shu davrgacha kelganimga 1 millionga yetkazish bu albatta hurmatli prezidentimizni tadbirkorlarga yaratib berayotgan imkoniyatlarini samarasi albatta. Parrandachilik klasterining asosiy o'ziga xos jihati cho'l hududida mana shunday sanoat majmuasi barpo etilgani, ya'ni siz guvoh bo'layotgan klaster inshootlari qurilishidan avval bu hududlar mana shunday yaydoq dasht yerlar bo'lgan. ...2017 yil Arjuman Bonu fermer xo'jaligini tashkil qilib, qishlog'imizda bir tashlandiq binolar bo'lardi. O'sha joyni ta'mirlab 5 mingta, 10 mingta, 20 mingta tog' boqishni boshladik. Dastlab 10 ta ish o'rni yaratdik. 2019 yil mana shu ko'rib turgan tovuqxona binosini barpo qilishni boshladik. 2020 yilda o'zimizni omuqda yem ishlab chiqarish zavodini, 21 yil inkubator, mana 22 yil zamonaviy tovuqlarni suyish liniyasi va 500 000 boshlik parranda boqish fabrikasini barpo qildik. Tashlandiq joylardan to'g'risi mana shu yo'ldan o'tishga qo'rqadigan joylar edi. Mana shu yerlarni bir kun kelib obod qilamiz. Mana shu yerda shunaqa odamlar kelib daromad qilib ketadi. Ro'zg'orini tebratadi 150-200 odam deb sira ham xayolimga emasdi. Bu albatta hurmatli prezidentimizni bizaga, tadbirkorlarga yaratib bergan imkoniyatlari, g'amxo'rliklari samarasi. Dadil ayta olamanki, hurmatli prezidentimizning yangi O'zbekiston g'oyasi meni o'zimni topishda imkon berdi. Bu kishini olib borayotgan siyosatlarni bitta mevasi deb men o'zimni bilaman. Bu fikrlar imkoniyatlardan maksimal darajada foydalanib, Jondor tumanining cho'l hududida gigant klasterga asos solgan Gulmurod Umarovning ko'nglidagi gaplar. Muhimi, ishbilarmonlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ilgari surilayotgan tashabbuslar biznes egalariga motivatsiya va ishonch bag'ishlamoqda. Hozirgi kunda 1 kilogram go'shtga 2.5 ming so'm subsidiyalar bor. 1 kilogram go'sht yetishtirsangiz, davlat sizga 2.5 ming so'm to'lab beradi. Subsidiya to'lab beradi. 400 ming bosh tovuq tashlaganimda bu 1000 tonna go'sht bo'ladi. 2.5 milliard pul davlat tomonidan qaytib keladi subsidiya bo'lib. Demak, har 40 kunda davlat 2.5 milliard so'm 2.5 milliard so'm beradi. Kreditlarimizni anchagina foizi, soliqlarimizga yordam, undan tashqari kreditlar arzon.
foizda. Hurmatli prezidentimiz muddatlarini chizib berdilar kreditlarimizni. Bu albatta hammasi tadbirkorlarga qilinayotgan g'amxo'rlik deb shuni aytsa bo'ladi. Parrandachilik klasteri mahalliy aholi hayotida ham tom ma'noda katta o'zgarishlar yasadi. Xo'jayinim chet elda ishlardilar, o'zimiz uy bekasi edik uyda. Ro'zg'orimizga yordam bo'lsin xo'jayinimizga deb ishlashni xohlaganmiz, lekin ish o'rinlar, ish nima bunaqa klasterlar bo'lmagan. Shuning uchun ilojsiz uyda uy bekasi bo'lib o'tirganmiz. Endi ana klaster bo'ldi. Xudoga shukr, 2 yildan buyon ishlimiz, oyligimiz yaxshi. Ro'zg'orimizga yetib, hamma orzu niyatlarimizni qilyapmiz. Eng asosisi butun oilamiz bilan shu yerda ish faoliyatimizni olib boryapmiz. Hamma ishimiz xudoga shukr, shu yerda ishlaganimizdan buyon yaxshi. Ko'nglimiz to'q xudoga shukr. Ana shunaqa klasterlarimiz ko'payib, ish o'rinlar ko'payib, nasib bo'lsa farzandlarimiz o'qisak, katta tadbirkor bo'ladilar. Har bitta tovuq uyasida ikkitadan ayol kishi ishlaydi, uchta smena bilan. Shunda 6 bir sutkaga 6ta Oltishini bandligi ta'minlanadi. Bandligi ta'minlanadi. Umumiy oladigan bo'lsak, 100ga yaqin tovxonani o'zida shuni mehnat qilyapti, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, ularning o'rtacha oyligi qancha? 4 million, 4.5 million, 5 milliongacha. 8 soat ish vaqti. Bir qadam uyi, o'zimiz mahalla. Uyda shu vaqtgacha ish bo'lsa ishlayman deb o'tirgan mahalladoshingiz borki, hammasi bu yerda ishli bo'ldi. Xudoga shukr shunday. Hammasi shu yerda ishli. Shu mahallada yashab 5-6 yil oldin mana shunaqa katta klaster tashkil topadi. Shu katta klasterda ishlab oilamni boqaman deb hech ham o'ylamaganmiz. Qisqa muddatlarda bu mahallani asosiy drayveriga aylandi. Mahallada daromadi yo'q odam qolmadi. Ya'ni o'z faoliyatini olib borib, o'zi alohida bo'lib kooperatsiya usulida ishlay boshladi. Klasterning yana bir o'ziga xos jihati mahalliy aholi bilan kooperatsiya hamkorligini yo'lga qo'ygani bu klaster uchun qo'shimcha mahsulot yetishtirish imkonini bermoqda va boshqa tomondan mahalliy aholini yaxshigina daromadga ega bo'lish imkoniyatini taqdim qilmoqda. Prezidentimizning gaplaridan ilhomlanib kooperatsiyani yo'lga qo'yganmiz. 54 ta xonadonga dastlab yetkazib berganmiz jamoamiz bilan. Kooperatsiya o'zi qanday yo'lga qo'yilgan va bu aholi uchun bir vaqtning o'zida klaster uchun qanday manfaatli? Dastlab xonadonlarda 700 ta tovuq olib parvarishladilar bizdan. Bir marta, ikki marta boshlaganlardan keyin sekin ko'paytirib, mana qishloqni bir tashlandiq joydan kichkinaroq tovuqxona qurib, hozir oilaviy boqyaptilar mana shu yerda. Hozir mana shu yerda 5000 ta tovuq bor. Xo'sh, hozir 5000 ga yaqin deysan bu yerda tovuqlar sonini. O'rtacha daromad qancha olishlari mumkin? Qo'llariga qancha tegadi? O'rtacha mana shu kechagi kunizda 50-60 million sof daromad qiladilar bu kishi. Sof daromad. Ha, 2 oyga, 1 yilda 6 marotaba boqadi desak, mana shu xonadonimiz bemalol 300 million oshiqroq daromad qiladi deb ayta olaman. Ishchi olganlar, yollari ham, ularni ham qora qozonni qaynatdilar. Bir so'z bilan aytganda, mahalliy aholi jo'ja boqib millionerga aylanyapti. Kooperatsiya yaxshi, yaxshiligi shuki, uyda boqqanda buni birinchi bozorga ham sotib ko'rdik. Sotishga qiynalardik, yemini topsak jo'jasiga pulimiz yo'q, jo'jasini olsak yemga pulimiz yo'q. Hozir yaxshi, o'sha klasterimiz beryapti, jo'jasini beryapti, yemini beryapti, go'shtini o'zi olyapti. Biz faqat shu oilamiz bilan ishlasak bo'ldi. Boshda o'zimizni sinab ko'rish uchun uyda boshlaganmiz, 500 ta qilib ko'rganmiz uyda. Yaxshi bo'ldi, kengaytirishni niyat qildik shuni. Hozirgi vaqtda 5000 taga chiqardik shu paranda. 500 tadan 5000? 5000 taga chiqardik, ha. Yaxshi. Oilamiz bilan 3-4 kishi ish bilan bandmiz. 500 ta boshlagan tek mana shunday joylarni qilyapmiz o'shani orqasidan. 15 ming, 20 ming boshqa chiqarmoqchimiz. Mana shunday kooperatsiya yo'lga qo'yilgan nechta xonadon bor hozir klaster bilan hamkorlikda yo'lga qo'yilgan? 2022 yilda 122 ta xonadon bilan ishladik.
Bu yıl Xudo xolasa başka xonadonlardan ham taklif kelib tushyapti. Boqaman degan talab istaklar ko'payapti. Korporatsiyadan agar daromad sizga nima desangiz, biz yemimizni sotamiz, jo'jamizni sotamiz. Klientlarimizga bir maromda go'sht yetib boradi. Muntazam, uzluksiz. Muntazam, uzluksiz. Ham shu bilan obyomimiz oshadi. Yem zavodimizdagi masalan shu obyomimiz oshgan payti mahsulotlarni arzonroq olamiz. Kooperatsiya usulining eng muhim jihati shundaki, aholi boshlang'ich mablag'siz ham o'z faoliyatini boshlashi mumkin. Qaraylikki, 1000 ta tovuqni yetishtirish uchun o'sha yosh tadbirkorlarga 45 million, 50 million pul mablag'i kerak bo'ladi. U misol uchun o'sha pulni topishga qiynalib yurgan bir davrda kooperatsiya usulida ishlasa, jo'jasi, oziqasi olib borib beriladi va go'shti qaytib sotib olinadi. Tadbirkor xarajat qilmaydi. Tadbirkordan faqat ozgina mehnat, qunt bilan o'sha jo'jaga qarash bo'ldi, talab qilinadi va foydasi kelaveradi. Umid Ro'ziyev ham dastlabki ishini 1000 ta jo'ja boqishdan boshladi. Daromadning cho'g'i baland bo'lgach, parrandalar sonini 5000 ga yetkazdi. Ayni kezda faoliyatini yanada kengaytirish haqida o'ylayapti. Bu yerda daromadimiz yaxshi. Men sizga bitta misol aytmoqchiman. Xorijda ishlab yurganimizda 400 dollar, 500 dollar oyiga ishlardik. Mana bu tadbirkorlikni boshladik. 1.5 ming dollar oyiga daromad qilyapmiz. Oilamiz bag'rida. Bolalarimiz yonida. Demak, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Imkoniyat ko'p, imkoniyat bor. Uyda o'tirgan bilan imkoniyatlar kelib odamni topmaydi, odamlar o'zi qidirib topadi. Endigi rejalar tadbirkorlik 10 barobar ko'paytirmoqchimiz. Parrandachilik bo'yicha amaliy tajribaga ega klaster mutaxassislari tomonidan sohada faoliyatini boshlash istagini bildirganlar uchun mahorat darslari yo'lga qo'yilgan. Eng asosiy maqsad yil davomida 500 ta yangi ish o'rnini tashkil etish. Kooperatsiya usulida tovuq boqaman degan har bir bo'lajak tadbirkorlar uchun o'qish tashkil qilganmiz. U yerda mutaxassislar birinchi kundan to o'sha 40-45 kungacha tovuq boqish sir asrorlari o'rgatiladi. Kelib o'rganish mutlaqo bepul. Ularga albatta jujasi, yemi, oziqasi yetkazib beriladi. U bozor qidirib yurmaydi. O'zimiz so'yib olgandan keyin ularda o'sha yerning o'zida jujasi, yemi, oziqasi puli saqlab qolinadimi, foydasi tarozining ustida beriladi. Gulmurod Umarov va uning izlanuvchan jamoasi bugun yana bir o'ziga xos loyiha ustida ish olib boryapti. O'ziga xosligi shundaki, klasterga yondosh hududda maxsus parrandachilik zonasi barpo etilib, sanoat usulida parxizbob parranda go'shti yetishtirish yo'lga qo'yiladi. Gapning indallosi ushbu eksklyuziv loyiha tufayli parrandachilik tarmog'ida jondor tajribasi paydo bo'ladi. Endi bizning mahallamiz o'zi drayveri parrandachilik. Ko'p xonadonlar parrandachilik bilan shug'ullanadi. Mahallamizda kambag'al odamning o'zi yo'q, to'g'risi. Bu yil 2023-yilda parranda zonasi qilib 50 ta xonadonga 3000 talik, 4000 talik atrofida tovuq uyasi-yu, yonidan yem oziqa zapasi, bitta xonadon uchun bittagina uy, yunus taranish, dam oladigan uylari bilan qurishni rejalashtirganmiz. Faqat ular boqib bersa bo'ldi. Boqib beradi va daromadini oladi. Yaxshigina. Xuddi shunday. Bu shijoat bilan yaxshi yangiliklar, yaxshi loyihalar ko'p bo'ladi. Xudo xolasa. To'xtamaymiz. Bu yil rejalarimiz, yangi fabrikamiz ishga tushirib, keyin Xudo xolasa baliqlarga oziqa ishlab chiqarish va baliqchilikni ham yo'lga qo'ymoqchimiz. Imkoniyat bor, to'g'rimi? Imkoniyat berilyapti. O'sha imkoniyatdan foydalanib mana qilsa bo'lar ekan. To'ppa to'g'ri. Sizning misolingizda biz guvoh bo'lyapmiz. Cho'l hudud bugun kichik bir sanoat zonasiga ham aylangan desak bo'ladi. Xuddi shunday. Agar inson intiluvchan, harakatchan bo'lsa, xohlagan bitta biznesda o'z o'rnini topib biladi. O'zimizning yurtda shuncha
tadbirkorlarga, yoshlarga, ayollarga e'tibor qaratilayotgan yurtda shijoat bilan, qat'iyat bilan ish boshlash kerak. Ishlash kerak. Ishlash kerak. Imkoniyatdan foydalanish kerak. Imkoniyatdan foydalanib qat'iyat bilan ishlash kerak. Ha, kam bo'lmaydi. O'zbekistonda kam bo'lmaydi. Aniq va dadil ayta olaman.